bizda esa sport ajlar eng original sport turlaridan biri. Biroz g'alati harakatlanadigan odamlar uchun mo'ljallangan sport uslubida yurish musobaqasining final bosqichi Germaniyaning Düsseldorf shahrida nihoyasiga yetmoqda. Marra chizig'ini birinchi bo'lib finlyandiyalik Taro Malinen kesib o'tyapti. Ikkinchi bo'lib uning ortidan lopillab Ruud van Roy yetib kelyapti. Va nihoyat 3-chi o'rinda kutilmagan g'alaba ajlar barchangizni muborakbod etamiz. Umman guruhi! Zohid orqada